Hozir navbatdagi Qalqonsimon 5 zob tugunlarini ablasa amaliyotiga tayyorgarlik kitoblarimiz. Bugungi bemorimiz 1986-yilda tug'ilganlar. Bemorimiz o'ng tarafida katta 5 santimetrli tugun bor. Hozir shu amaliyotdan lavhalarni e'tiboringizga havola qilamiz. Kuzatib boring. Bemorimizda hozir mahalliy og'riqxonasi ostida o'ng taraf qalqonsimon 15 tugunlarini lazer ablyatsiyasi amaliyoti davom etmoqda. Bemor sushlarda. Yaxshimisiz? Chidasa bo'ladimi? Ko'rib turganingizda bemor biz bilan to'g'ridan to'g'ri muloqot qildi. Kuzatib boring. Bemorimizda amaliyot muvaffaqiyatli yakuniga yetdi. Amaliyot davomiyligi 10 minut davom etdi. Amaliyotimiz muvaffaqiyatli yakunlandi. Bemorimizda kichkinagina 3 mm teshik orqali tugunlarni xalos qildi. Endi bemorimiz tugunsiz hayot kechiradi. Salomat bo'ling.